Hammaga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bugun Usmon bilan va nihoyat Roblox o'ynaymiz. Roblox tushunasizlarmi? Короче, bu yerda Usmon bilan biz gaplashib o'tirdik. Mana kim tanimayman. Bu бабушка bizani tutib olarkan. Keyin бабушка bizani tutib olgandan keyin Usmon kirib olarkan. Keyin man yig'ilganmanda, keyin ovozini o'chirarkanman. Keyin mana bu kalitlarni topishim kerak ekan. Mana shu yerda har bitta shkafni ochib kalitlarni topishimiz kerak ekan hozir. Usmon, qalaysan? Xo'sh, bu yerda kalitlarni bittasi ketdi. Xo'sh, yana qidiramiz, yana qidiramiz. Usmon, gapir bundoq odamga o'xshab. Qalaysizlar? Badam uyg'ondim. Salom. Короче, Usmonni Xo'sh, endi badam kalit topishim kerak. Kalit topmasingchi. Xo'sh, kalitlarni izlaymiz, Xo'sh, izlaymiz, qidiraman, qidiraman, izlaymiz. qidiraman, qidiraman, qidiraman. Izlaymiz, izlaymiz. Bu mana kalit. Voy, hozir uyg'onadi, hozir uyg'onadi. U mana bitta kalit topdi. Qani opa? Yo'q, yo'q. Usmon, yo'q. sani qo'ylayaptimi? Ha, Kir, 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 kir. Yo'q, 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 man yo'qoldim. Yo'q, man man urdi. Saqlaymiz, qochamiz, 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 qochamiz. Usmon, yashirinishga ulgurdingmi? Ah, ulgurdingmi, Usmon? Ha, ha, ha. Mana Ha, Xudoga shukur. Xo'sh, ana qidiryapti bizani qayoqdadir deb. Lekin bizani hech ham topolmaydi. Chunki biza bu yoqda yashirinib olganmiz. Ha, ha, ha. Короче, endi buni biz uxlashini kutishimiz kerak. Uxlaydi. Uxla. Tepaga chiqyapti, lekin biz ikkalamiz ham pastdamiz. Nima qilyapti tepada? Tepaga qarayman, hozir tepaga chiqamiz, xavotir olmanglar. Bular obunachilar tepani ham ko'rgisi kelyapti. Hozir tepani ko'rib, ey bo'ldi deb qolasizlar. Past menga qidirish uchun osonroqdek ko'rinadi. Vo, ho ho ho. Oshxonani titamiz, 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 titamiz. Ну, chiqmayaptimi oshxonada? O, kalit topdim. Opa, opa, odatda kaliti hamma yarim kalitli oshxona bo'ladi shekilli. Lekin bu safar kam chiqdi, yana bilmadim. O, hozir 10 sekunddan keyin uyg'onar ekan. Kiramiz. Men ham bitta kalit topdim. Mana bularni qidiramiz, qidiramiz, qidiramiz. Buti chiqmadi. Niya? Ey, yo'q, shkaf yopil, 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 yopildi. Voy, yopildimi? Mani yonimga keldi, sani oldingga emas. Xudo, ey Xudoyim, shukr. Nimalarni tutyapsan? Ichkarida, xo'p. Ishingni yopib olib, mana bularni tutamiz deb turgan joyimda mana bunaqa bo'lib qolibdi, lekin tuzata olmayapman hozir, hozir. Telefon qotyapti-da. Uf. Kirib qol. Ha, bo'ldi. Ishladi. O'zi ham mani yonimga kelayotgan ekan, bu kravatdan chiqdi deb. Assalomu alaykum. Bo'ldi, uxladi. Bo'ldi, uxladi. Kalitlar bu safar g'alati bekitgan ekan, ha? Да, да. Давай, qidiramiz, qidiramiz, qidiramiz. Nimaga man bunaqa gapirdim aytaymi? Chunki man shamollab qolgandim. Hozir esa yaxshi gapiryapman. Bu Usmonni, bu ikkinchi Usmon. Yo'q. Opa, bilasizmi, men Usmon hozir uyg'onadi, yot. Yot. Men sizni birga yaxshi ko'raman. Пошел на. O'zinglar tushundinglar. Usmon, qachon uyg'onadi bu? 100 yildan so'ng. Opa, siz hamma uxla, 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 uxla desa, siz uyg'on, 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 uyg'on. Attiga yana biza 9 ta topshirsa yetar ekan. 69. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Bizani hali ham qidiryapti bu kishilar. Qarab uxlaydi. Uxlasa bo'lmaydimi? Hamma uxlayapti, mana shu kirgan shamolga qolib. Men o'tiraman, turaman, lekin tura olmayman. Bam bam. Uxla. Hozir men uxladi va nihoyat uxlatdim, ko'rdingizmi? Men uxlatmaganimni ishonmayman. Hech Ha, qachon yo'q, e. U 7 ta kal topildi, endi atigi 8 ta qoldi. Xo'sh, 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 xo'sh. Kalit bu yoqda ham yo'q. Mana shu mushuk ovqatlar sizni ham joningizga tegadimi opa? Senda ham shu chiqdimi? Hozir, hozir mana kalitni va nihoyat oldim. Endi qanaqasi ketyapman? Iye, hozir uyg'onar ekan. Chetga bergina qoling. Xo'p. Ye, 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 ye. Men mekinolmayapman. Холодильник ni ichiga mekinmoqchi edim. Shunaqa qochdim, boshqa yerga ketaman. Ey, to'poy. Men bir martalab холодильник ka kelganman, sanchi? Men nol. Lekin menda холодильник qanday yashanish yo'li ko'rinmading? Men o'ldim. Tushundim. Ishondim, ishondim, ishondim. Ishoning. Uxla jonim, uxla xonim, uxla bonim, uxla jonim, uxla xonim, uxla qonim, uxla bonim, uxla bolajonim. Bo'ldi. Uxla mani onim. Yot, uxla, ona joningni ham ko'p qo'ygan. Ona joningni sevib qo'yganmi? Buni onasi bormi? Bilmadim. O'zi bu-ku. Masalan, qaynonasi, qaynonasi ham bor. Buvisi, buvisi bo'lmasligi mumkin emasmi? Buvisi onasi. Bilmadim. Onasini va bolasi. Men shunaqa kuylayaptim, rostdan ko'p kalit topyapman. Shunaqa-da. Shunaqa-da, shunaqa. Attagi kitobi. Topala qol endi ikkita kalit atiga. Attagi narxli Atiga uchta qoldi-yu. Atigi uchi, uchami? Men ikkita deb o'ylabman. 15 dan 12 ni ayirsa 3-ku. 2 deb o'yladingmi? Matematik 3 deb o'yladim. Voy, zo'r qilibsan. Xo'sh, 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 xo'sh. Tezroq chiqa qolgin, tezroq uxlay qolgin. Video tezroq tugasin. Jonimga tegdi hammasi, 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 hammasi. Jonimga tegdi hammasi. Tugatib qo'ygim kelyapti, lekin uchta qolyapti. Nima qilishni bilmay o'tiribman mana. Uxladimi deb o'ylabman, o'ylabman. Tezroq shkafga yashirini endi. She'r bo'lib ketdi. She'rni mandan o'rganasiz qani. Bo'ldi. Onasini, xolasi, xolasini, onasi, onasini, oshnasi, oshnasini, bolasi, bolasini, xolasi. Usmon atigi ikkita qoldi. Usmon bola qolaylik, ikkita dona qoldi, ikkita dona, ikkita dona, atigi ikkita. Voy, mana shu ishini yopib qo'y, menga kelmasin, menga kelmasin, menga kelmasin, menga kelmasin. Har doim men bu menga kelmasin. Voy, hozir uyg'onarkan u, yashay olay. Menga kelmasin, menga kelmasin. Xo'sh, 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 yashinamiz. Bo'ldi, bo'ldi, mana shu yerga chetroqga kelsak, menga kelmaydi. Xo'sh. U ana uyg'ondi. Menga kela ko'rma. Nega meni yonimga kelyapsan? Opamni yoniga bor. Mani yonimga kelsin, kallangni shunda chaqaman. Chaqqa. Yonga chaqam, buni boshqa chaqmaydi. Mash. Pasha. Opa, siz mendan ko'p topsiz, men xafa bo'ldim. Ey, be, o'zing topishing kerak. Pasha, 10 ta men topdim, 5 tasini sen topding. Deb saqlaymiz. O'zi qancha topganimni o'zim ham bilmayman. Lekin kam topdim. Opa, shunisini bilaman deng. Men uxladi. Bo'ldi, mana bola. Mani yonimga kelmadi, mani yonimga kelmadi. Endi maqtan butun dunyoga. Butun dunyoga. Odamlar mani oldimga kelmadi, hamma bolalar bilmaslarni o'ldiraman. Buni chiqib. Voy, voy, Usmon shuni ovqatini sotamizmi? Balki boyib ketarmiz, ha? Rost o'ylab. Balki mushuga beramiz shuni. Давайте deymiz. Yo'q, men mushuga umuman bermayman. O'zi nima bo'lishini ham bilmayman, lekin mushuga bitta narsa beradi. Yo'q, nima beradi? Og'ziga qarab ko'ring. Hozir qo'ying. Ha. Bu yerda bormikina? Oldin safar shu yerdan ikkala shkafdan ham chiquvdi. Chiqmadi. Bu omad opa. Bu po'qam chiqmadi-yu, po'qam. Uyg'onibdi. Bu ism, bu ism omad degan narsa. Usmon bitta joyga berkinding. Panikni olmadim. Hozir sizni yonizdaman. O'sha payt meni luh qilding-da. Qachon? Kecha. Tashoqilla. Usmon aytyapti. Hozir o'zi turdi. O'zi hozir turdi, lekin uxladi bu. Bir minutdan bo'lmadi adashmasam. Voy voy voy. Adashma. Bu Adashib kelib dunyo qolma. faqat man tirik qoldim. Yo'q, turib olib dukkunishdan dugudugich, dukkunishdan dugudugich qilgan. Asosan shunaqa qildim. Yo'q, ey. Qaraya. Puli qolsin, uxlasin, joningga tegib bo'ldi uxlarkan. Ey, yonay. Ya. Opa bizni omadimiz. Xilla! Baqirmang. Shu misol. Atigi bitta dona kalti qoluvdi-da, o'shanga uxlaysizmi yo'qmi? Manimcha men topaman, chunki bitta joyi ko'rib qoldim, o'sha yerga yashirib qo'yganman, lekin Usmon bilmaydi. Hozir Usmon nariroq. Da. Давай, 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 давай. Bo'ldi, давай. Uxla! Bo'ldi. Tur. Ketdi, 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 ketdi. Opa, bo'ling, agar men Hozir qaysi xonadaligini sizlarga ko'rsataman. Bu yoqdagi, ay, mana senga adamligini berib qo'ydim. Bu yoqda mushuk bozori, kelaverasizlar, mushuklarning ovqati ko'p. Короче, mana shu yerda, mana. Oldim, endi ketdi. Usmon, kel bu yoqqa, ish ochiladi hozir. Rostami, mana saklaymiz, saklaymiz. Давай, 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 давай. Bitta. Voy, Xudoga shukur. Endi yugursak bo'ldi, orqadan keladi hozir. Orqadan bizni ko'rmasligimiz mumkin, lekin orqadan bizani quvmaydi. Men qaradim, opa, orqamdan quvlayapti. Voy! Xavotir olma, men qara, quvlayapti, ishoninglar. Поддержка, поддержка. Давайте. Endi ertaga, ertasi kuni hamma kommentariy yozgani topshiriqlarni bajaramiz. Давай. Ya'ni, mana bunaqa qilish mumkin, uni qilish mumkin, buni qilish mumkin. Ketyapti, yo'q. Qilishimizni yo'q, qilmaymiz. Biz qilish mumkinmi, qilish mumkin emasmi deb chiqamiz. Ko'rsatib chiqamiz. Man sizni oldinga chiqib ketaman. Oqsa qilib. Man sizni orqada turman. Ura, tugadi va hammaga пока-пока, keyingi videogacha.